Assalomu alaykum hurmatli fermerlarimiz, dehqonlarimiz, chorvadorlarimiz. Mana yana 2025-yil 20-aprel kuni sizlar bilan yana ko'rishib turganimizdan nihoyatda xursandmiz. Sizlarga yana qisqacha bo'lsa ham, kech bo'lsa ham o'zimizni yangi navlarni tanishtirib o'taylik, tanishtirib o'tishga qaror qildik va shu mahsulotlarimizdan qisqacha sizlarni tanishtirib chiqsak. Bu yerda bizda основной pomidorlar bilasizlar 3 xil toifaga bo'linadi. Determinant, polodeterminant, indeterminant, endi shtampoviy ham bor 4 ta. Endi asosan ishlatiladigan 3 ta. Biz sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lganlarimiz bu yerda determinant navlarimiz bilan polodeterminant navlarimiz mavjud. Shular bo'yicha qisqacha sizlarga ma'lumot bermoqchimiz. Bu yerda bizda birinchi mana kelayotgan pomidorlarimiz Grow firmani Pamela degan navlarimiz. Bular determinant bo'lib turib 250-300 grammgacha bo'ladi. Qattiqligi juda qattiq, transportabilniy, saqlanish muddati 8-10 kun. Qoshlari juda ham chiroyli bo'ladi kipriklari. Keyin undan keyin kelayotgani Cristiano bilan keyingisi Katrina. Bu ikkita navlarimiz polodeterminant. Bular 1,5 metr paleli bo'lishadi. Bularning hosildorligi ham shu 4 kundan 5 kungacha saqlanish muddati 200-250 grammgacha hosillar bo'ladi. Keyingi pomidorlarimiz bu Pink Ruby bo'ladi. Bu ham determinant oilasiga mansub. Bu pomidorimiz ham 1 metrgacha bo'yi bo'ladi. Hosili 250 grammdan 300 grammgacha. Buni ham transportabelligi 8-10 kungacha. Qoshlari juda ham chiroyli, rangi, rozoviyligi juda ham tiniq keladi. Keyingisi mana pomidorlarimizdan bu yerda Bedu degan navimiz bor, Victoria degan navlarimiz bor. Bular determinant qizil pomidorlarimiz. Bu pomidorlarimiz O'zbekistonda mashhur bo'lgan Lajen degan pomidorlar, mana Barbur degan pomidorlar bilan inshaalloh raqobatbardosh bo'lgan pomidorlarimiz hisoblanadi. Bu pomidorlarimiz bitta narsasini yana aytib o'tib ketishimiz kerak. Bu pomidorlarimizda kasalliklarda, virusda TIVAY degan kasallik bor. O'sha TIVAYga ham emlangan bu hamma pomidorlarimiz. Bu Grow firma bilan genetik firmaning pomidorlari. Mana keyingisi mana Solano pomidorimiz. Bu Rio Grande tipiga mansub. Bu pomidorimiz uchi to'ntoq bo'ladi. 160-180 grammgacha bo'ladi. Bu pomidorimiz hosildorligi gektardan 120-130 tonnagacha va quruqlik briksi 8 briksgacha. Keyin bizda mana Indiana lajenlari bor, mana barburlarimiz bor, taynelarimiz bor, yana bir nechta navlarimiz bor. Ularni ham kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Bizda sizlarga aniq bu yetkazmoqchi bo'lgan narsalarimiz qizil pomidordan bizda 3 ta gibridimiz mavjud. Shu Victoria, Bedu, keyin Babikan degan navlarimiz. Rozoviy pomidorlarimizdan determinantlarda Pink Ruby bilan Pamela degan navlarimiz bor. Bu navlarimiz hammasi TIVAYga обработка qilingan navlar. Bu navlarimizdan ertaga bu TIVAY degan kasallik, ertaga pomidorda mana o'zingiz aytib turibsizlar, o'zingiz bu qotib qoladigan, ichi qotib qoladigan pomidor chiqadi deysizlar. Ana o'sha pomidorlar inshaalloh bu navlarda chiqmaydi. Kelinglar, xarid qilinglar. Inshaalloh sizlarga bularni agrotexnikasi bo'yicha, ishlovlari bo'yicha yana yengilliklarni biz qilib beramiz. Shunaqa agrotexnikalar tuzdirganmiz. Bizda Yevropani va Amerikani mutaxassislari bilan hamkorlikda shunaqa agrotexnikalar tayyorlatganmiz. Yerlarimizni ko'rib chiqqan holatda o'shalar bilan sizlar bilan o'shalarda bo'lishib, xudo xolasa birgalikda dehqonchiliklarni zo'r olishda biz ham yordamchi bo'lamiz. Bizani kuzatishda davom etinglar. Biz sizlar uchun ishlashdan charchamaymiz. Xudo xolasa yana yangiliklarimizni sizlarga taklif qilishda davom etib boramiz va inshaalloh bizlar ekinlarni ekkaninglardan keyin xudo xolasa sizlar bilan o'zingizlarni dalilida ko'rishamiz. Rahmat, bizani kuzatishdan charchamanglar.